kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 22 ikkinchi test mana shu sxema berilgan o'zgarishlar sxemasi birinchi reaksiya o'rin olish ikkinchi reaksiya almashinish reaksiyasi bo'lsa x va Y reagentlarni aniqlang deyapti o'rin olish reaksiyasi qanday bo'ladi bitta oddiy modda ishtirok etadi masalan hozir bu ruh oddiy modda va murakkab modda bilan reaksiyaga kirishadi bu yerda oddiy modda xlor bor bo'lgan javobni olmaymiz chunki bu aniq xato chunki xlor bilan reaksiyaga kirishsa bu birikish reaksiyasi bo'lib qoladi ru xlorid o'rin olish reaksiyasi bo'lishi uchun bitta murakkab modda bilan reaksiyaga kirishishi kerak va natijada bitta oddiy va bitta murakkab modda chiqishi kerak masalan bo'lishi mumkin mis xlorid mis xlorid ho'p va magniy xlorid berilgan magniy xlorid ham murakkab modda bu yerda nima chiqadi ru xlorid va mis chiqadi ikkinchi reaksiya esa sodir bo'lmaydi nima uchun chunki uh, ruhxlorid va magniy chiqmaydi chunki magniy mis uh, ruhdan ko'ra aktiv metal metali aktivlik qatoriga qaraydigan bo'lsak magniy ruhdan chap chap tomonda joylashgan va bu degani aktivlik kuchi ruhdan yuqori va ruh magniyni siqib chiqara olmaydi agar teskarisi edi masalan ruh xloridga magniy ta'sir ettirsanlar magniy xlorid va ruh ajralib chiqadi chunki magniy ruhdan aktiv metal bo'lganligi uchun uni tuzlaridan siqib chiqara oladi xuddi mana bu yerda mis ruhdan ko'ra o'ngroqda joylashgan va ruh demak aktivroq misdan ko'ra degani va ruh misni tuzlaridan siqib chiqara oladi degani demak ikkinchi reaksiya mana bu d variantdagi reaksiya sodir bo'lmaydi s variantni olamiz b variant esa birikish reaksiyasi bo'lib qoladi ruh ru hosil bo'ladi lekin birikish reaksiyasi bo'lib qoladi o'sha uchun b variantni olmaymiz a variantda esa xlorid kislota deb aytyapti xlorid kislota bilan ham reaksiya sodir bo'ladi reaksiya sodir bo'ladi bu yerda ruh xlorid va vodorod chiqadi demak bu reaksiyani ham aytishimiz mumkin o'rin olish reaksiyasi vodorodda o'rniga ruh kelyapti vodorod ham ruhdan ko'ra o'ngroqda joylashgan va vodorodni ham ruh siqiqib chiqara oladi hozircha ikkita javob to'g'ri kelib turibdi bizaga a va b endi ikkinchi parametrga qaraymiz ikkinchi reaksiyada almashinish bo'lishi kerak almashinish reaksiyasi ruh xlorid reaksiyaga kirishi kerak a javobda mis sulfidi bilan mis sulfidi bilan reaksiyaga kirishi kerak bu yerda esa ruh sulfidi rux sulfidi va mis xloridi chiqishi kerak mis xloridi chiqishi kerak bu birinchi a variantdagi reaksiya A d a, C variantdagi ikkinchi reaksiya esa kali sulfidi bilan reaksiyaga kirish kerak ruh xlorid rux xlorid kaliy sulfid bu yerda reaksiyada kali xlorid va ruh sulfidi ajralib chiqish kerak demak ushbu reaksiyalardan qaysi biri sodir bo'ladi qaysi biri sodir bo'lmaydi shuni aytishimiz kerak ion almashinish jarayonlari asosan eritmada sodir bo'ladi va o'sha uchun bu yerdagi mis sulfidini va kali sulfidini eritmada qanaqa holatda bo'lishini ko'rishimiz kerak bu uchun bizarga eruvchanlik jadvali kerak bo'ladi mana bu yerda eruvchanlik jadvalini ko'rsataman demak bizaga mis bor De, a, mis ikki ioni va sulfid bilan birikma hosil qilgan mana bu sulfid demak bu yerda mis sulfidi mana bu yerda erimaydi deb turibdi demak bu cho'kma modda cho'kma modda esa eritmada ionlarga ajralmaydi va ion almashinish reaksiyalariga kirishmaydi endi esa kaliy sulfidiga qaraymiz kaliyni deyarli barcha demak birikmalari eriydigan va sulfidi ham shu qatorda eriydi erigandan keyin demak dissotsiyalanadi va ionlarga ajraladi va ion almashinish reaksiyalariga ham kirishadi degan o'sha uchun biza javobga mis sulfidini emas demak mis sulfidini reaksiyasini olmaymiz chunki bu reaksiya sodir bo'lmaydi mana bu, bu reaksiya sodir bo'lmaydi bu, bu reaksiyani esa olishimiz mumkin chunki kaliysulfit eriydigan ruxlorid ham eriydigan ikkalasi ham ionlarga ajraladi va ion almashinish reaksiyalariga kirisha oladi mana bu reaksiya sodir bo'ladi a bu modda suvda erimagandan keyin ion almashinish reaksiyasiga ham kirisha olmaydi ionlarga acalma, ajralmaydi chunki s javobni olamiz